Assalomu alaykum, подписчик lar. Yana Cobalt haqida bo'ladi videomiz, xudo xohlasa. Kaput ochar. 2022 yil ishlab chiqargan. Bolalarim zo'r holatda. Mashinamiz 95 ming kilometr yurib turibdi. 4 поколение metallari bor. Обвес lari bor. Motor toza. Ko'rinishlar 4 поколение metall, faqat metaldan qo'yilgan ekan. Ko'rinishlar четкий. Bor tarafda kredit ozroq yetyapmasa qarasham turadi. Bemalol chiqaversa. Mana пробег lari 96 051 kilometr. Monitorlar qo'yilgan. Avtomat коробка 20 ga ishlab chiqqan. Идеальный состояние da ko'rinishlar четкий turibdi. Tayin mashina hadislar ko'tarasizlar. Metallar ham qo'yilgan toza. Vah. Запаска tushmagan. Bunun bahasini 140 millionga kelishib so'rashib beramiz hozir. Telefonlar 97 97 358 358 20 90. 20 90. Telegram, WhatsApp bor. Bemalol aloqa chiqarasizlar. Mashinamiz avtositda shu bir tagida, shu yerga kelib xarid etib ketaverasizlar. 140 million deb turibdi, 140 million qaytib beramiz. Xudo xohlasa. Ko'rinishlari. Stansiyaga teshiktirib olaverasizlar. Ondan başka mashinalarimiz ham bor. Hammasi sotiladi.